Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sog'misizlar? Mana GAZ 53 ga navbatdagi заказ imiz. Xudo xohlasa, yangi ипс 53 ekan. Yazivonga ketadi, Xudo xohlasa. Mana boshidan oxirigacha ZIL bo'ldi. ZIL korobkali mashinaga. Buni tishlari, подвеска komplekt. Buyog'i buni задний мост ga 53 ga прямой mana ZIL фланц moslaganmiz. Прямой qotadi. Bunda целиком ZIL kardan bo'ldi. Kimga xizmatli kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, ishini ham chiroyli qilib bajarib beramiz. Narxi 2,5 million so'm aka, komplekt. Yo bizga oldi boru orqa tomonini qilib bering, o'zini задний мост фланц bilan desani, unga ham kelishaveramiz ehtiyot.